Kun o'z tahririyatiga Toshkent shahri Shayxontohur tumani Yangi Beltepa mahallasidagi 24-chi uyda istiqomat qiluvchi fuqarolardan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish maqsadida shu yilning 14-sentyabr kuni Yangi Beltepa mahallasiga bordik va shu yerda yashovchi fuqarolarning so'zlariga quloq tutdik. Bu ko'p qavatli uylarda 72 ta xonadon istiqomat qilib kelmoqda. Fuqarolar ko'p qavatli uylarning old hovli qismiga kafellar terib, chiroyli qilib qo'yishgan. Faqat bu manzarani turpoq bo'lib yotgan yo'l buzib turibdi. Murojaat mazmuni ham aynan shu yo'llar haqida. Endi birinchi masalamiz bizda mana bu asfalt. Asfaltni 26 iyunda buzib ketishganida 3 kunda qilib beramiz deb. Mana hozir 3 oy bo'ldi. Shundan beri shu ahvol, biz yozmagan joyimiz qolmadi. Bir haftadan keyin deyishdi, 10 kundan keyin deyishdi, mana bayramdan keyin deyishdi, mana bayramdan keyin ham 12 kun o'tdi, mana hali kelishgan yo'q. Buni buzib ketishgandan keyin avvalambor gapirganimizdan keyin shag'al to'kib ketdi. Shag'al ham faqat mashinada adarishdi, de yoymayotdan ham ketishdi. Bolalarni nima o'yinidan keyin bizni hamma chiqib o'zligi erkaklarimizdan o'zi shu holatga kelib tekislashdi asfaltni. Bundan buyog'i yog'ingarchilik mavsumi kelayotganini hisobga olsak, bu turpoq yo'llar yomg'irda loyga aylanishi ma'lum. Bu esa mazkur ko'p qavatli uydagilar uchun yana bir qator muammolarni keltirib chiqarishi tayin. Mahalladagilar shundan xavotirda. Masalaga izoh olish, yo'l qurilishi nega kechiktirilayotganiga oydinlik kiritish maqsadida Shayxontohur tuman hokimiyatiga bordik. Tuman hokimining kapital qurilish, kommunikatsiya va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari Akromxon Najmiddinov bilan suhbatlashdik. Sitgandi 24-chi uy oldida biz shu dastur asosida endi asfaltlar qishigan asfaltlar o'zi talab darajasiga javob bermagan joylarni ko'chirganmiz. Endi 3 kunda qurib beramiz degan bo'lishi mumkin. Bizda aytganimdek boyacha yanaqa loyiha, smeta dokumentatsiyalar. Bizda ozgina chala joylar bor, ularni hozirgi kunga to'g'irlab, hamma zavodlar bilan shartnomalarimiz tuzib, pudratchilar aytganimdek gap tayyorlab qo'yganmiz. Biz aytganlaringda hamma mablag'lar tayyormi? Mablag'lar tayyor. Cho'zilishi sababi asosiy. Endi cho'zilish sababi aytmas, smeta loyihalari bo'ldi bu yerda. Loyihamiz tayyor bo'lmaguncha o'sha uchun smeta dokumentatsiya. Qolgan masalan xovoringiz bo'lsa, ko'rgan bo'lsangiz, tomlarda yangi tomlar qilinmoqda. Fasadlar qilinmoqda, ko'rayotganmi, ko'rgan bo'lsangiz. Kirish yo'laklari qilinmoqda, podizlarda kazirovkalar qilinmoqda. Bugun xudo xolasi bizda juma bo'lsa, chorshanba, payshanba kunlari o'zi ish boshlanadi. Asfalt qoplamasi bo'ladi, u joylar tayyor o'zi asfalt qoplamasiga. Biz ham ushbu va'daga ishongan holda mahalla fuqarolariga yo'l qurilishi 19-sentyabr chorshanba kuni boshlanishini xabarini mamnuniyat bilan yetkazdik. Va'da qilingan kun ham keldi, lekin haligacha qurilish boshlanishidan darak yo'q. O'ylaymizki, Shayxontohur tumani Yangi Beltepa mahallasi 24-chi ko'p qavatli uylardagi 72 ta xonadonga xizmat qilib kelayotgan yo'lni ta'mirlashga tegishli tashkilotlar e'tibor qaratishadi. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz.